Assalomu alaykum azizlar. Patkulish Samarqand Shohizinda obyektini xudo xolasa tomlarini yopib, santexnika ishlarini qilib, balkonlarni polностью apalkalarni silmat qilib, hozir uyni ichini boshlaymiz. Darvozasini ham qo'ydik bu yerga. Mayda edi, o'zini katta qildik. Mana bu yerga balkonlarni to'kib, o'sha apalkalarni olib tayyorlab qo'ydik. Xudo xolasa perlarni boshlaymiz. Bu yerga bitta sanuzilcha ham qilganmiz. Ichkaridan mana bu spenkalar xudo xolasa ular tayyor holatda. Perlarni ham xudo xolasa bir haftada keltirib qo'yadi nasib bo'lsa. Ikkita kirish, bu yerdan eshik bitta. Bu yerdan eshik. O'rta yopiladi xudo xolasa, devor bo'ladi. Ikkita xona spalni bo'ladi. Hali bu tashqarilarni ham qilamiz nasib bo'lsa. Xudo xolasa bu yer gipsokardon bo'ladi, полностью. 3 plet bo'ladi. Xudo xolasa ertadan boshlaymiz. Polni ham uramiz. Ish jarayonlarini yana qo'yib boramiz.